Akamning kundalik xotirasi. O jasadga chiqilmanglar. O jasad qarg'ishga ketgan jasad. Dadisi, cüret hoşudun ketdi. Qiziq ish. Boshqa daraxtlar yop-yeshil tursa, bu daraxtning yo'pirmoqlari qizg'uchgina. Rastanglarni danglar. Sizlar chiqilmaydigan narsaga chiqildinglarmi? Ağayınlar, mən rastlığı köydüm. Çaşları beyliği düşüdüğün, ap-aq kiyim kiyib ağan bir ayal bizge qarab turğunni öz gözüm bilen köydüm deyme. Biz u toshni ko'yga akamning kundalik xotirasi. Otori O'tqash begim. Birinchi qissa. Kelishik tomoqni yeb bo'lib, birdam kechining sop havosidan huzur olg'ach, birdam tomoq singdirish uchun akam bilan mahallani aylandik. Osmondagi yumuloq oyning nuri atrofni sus yo'rtib, bas-basda sayrashayotgan har xil qurt qo'ng'izlarning ovozi va oy nuri bu kechining husniga husn qo'shgan edi. Hay aka, sizlar u o'rmondan qanday qochib chiqdinglar? Biz o yer ostidagi qabrdan chiqib qarasak, o'rmonlikqa chiqib qopdi. Akamning ismi Musajon. Bo'yi egiz, bug'doy o'ng, kelishgan yigit. Oliy maktabning 3-yilligida o'qiydi. Akam bir necha do'stlari bilan yozliq ta'tildan foydalanib, bizning mahalladan 1200 kilometr keladigan o'rmonlikda o'ynab, ko'ngil echib kelish uchun berib, o'ylamagan yerdan kun tundi sunmaydi, kundi sunidi degandek, ular g'alita va yemlik ishlarga uchragan edi. Ondan keyin qandaq bo'ldi? Ondan biz maguyni qara. Ha deb basam, bak haddingdan eshib ketmajima ha. Aka, nimandaq iching yomon senang unda qilmay deb bera, aka, tatliq aka, umoq aka deb bera. Seniza. Akam shundoq deb kulib ketdi. Akam menga tezla aldinib ketdi. Lekin ba'zida men akamga aldinib ketaman. Amisa, eli qo'yga kirganda, sana necha kunning oldida u qabrida va sirliq o'rmonlikda uchirgan ishlarni tafsili yezib bo'lgan kundalik xotiramni beray. Toza bir o'qig'in ha. Ha, ma'qul aka. Men shundoq deb yangi tug'ilgan paqlandek xushalliqimda sakrab turolmay qoldim. Biz bir soat aylangandan keyin uyga qaytib keldik. Mana xotiram. Lekin hozir o'qisang xotirani ilib olaman. Ha, ma'qul. At o'qiyman aka. Ala, kirib uxla ha. Ha, ma'qul. Akam karvatining beshidagi qor tashliq qilin kundalik xotirasini ilib menga berdi. Akam odatda ichi siqilib qolganda kundalik xotir yozatdi. Men xotirasini ustalning ustiga qo'yib yotdim. Ertasi uyda malla qoldim. Boshqalar bo'lsa, Nayaga ozroq ish bilan kirib ketgan edi. Men do'stim Xalmuratga telefon qilib, begara bo'lsa kelishni aytdim. U ma'qul bo'lib telefonni qo'ydi. 10 minut atrofida o'tgandan keyin u keldi. Men uning bilan oddiylik ko'rishib, yotoq uyimga kirdik. Adash, o'tganda akam iliq o'rmonlikda bo'lgan emasmi? Akam shu ishlarni xotirasiga tafsili bir-birlab yozibdi. Rasma, amsa o'qiyli. Ha, ma'qul, kelamiz. Men shundoq deb ustalning ustidagi xotirni oldim va o'qishga boshladik. Bir oy burun
7 oy yoz. Do'stim Qaysar bilan birga kashlik bozoriga berib, har xil ochiq tatliq narsalarni yeb ichib, qong'uchi o'ynab, uyga yerim kecha bilan kirdim. Boshqalarning uyg'onib ketmasligi uchun uyga avaylab kirib yotdim. O'tganda Qaysar bilan shaharga kirib, uyga kechtirak chiqdim. Uyga kirib ketayotganimda ehtiyotsizlikdan dasqi putlashib ketib, dadamni uyg'otib etgan edim. Dadam o'rnidan turgan bedi yugurib chiqibla meni tillab ketgan edi. Shuningdan boshlab uyga kash qilgan vaqtlarimda nihoyatda avaylab kiradigan bo'ldim. Arz qiladigan ishlarni qilib bo'lgandan keyin men eng yoqtirib o'qiydigan Sirliq rayon nomli davlatimizning dangliq yozuvchisi Wang Shaoning kitobini o'qib o'ltirdim. Kitobni butun diqqatim bilan o'qib, ichiga kirib ketgachga telefonimning sayrishidan cho'chib ketib, kitob qo'limdan yerga tushib ketdi. Telefoniga qarasam, Qaysarga. Telefonni elishim bilan uning ovozi anglandi. Adash yaxshimi? Yaxshi adash, sen-chu? Ha, menmi yaxshi. Bek aldirashmi ya sen? Telefonni ajab ta'sir bir olding'i. Yo'q, shu kitob o'qib, kitobning ichiga kirib ketibdiman adash. Voy ha. Manda qaraganda bika o'xshaysa. Ha. Qanday deysan adash? Ma og'ini valla mahallaning oyg'idagi o'rmonlikqa berib aylanib kelsak deb meni izlab ketdi-kan. Shuni berib o'ynab kelsakmikin deb sana telefon qilishimdi. Adash, qayda? Mayling bormi yo yo'qmi? Adash, kimlar borimiz? Ha, Anqarning vaqti yo'q-ku. Asli umi undaq yerdan qolmaydigan bola. Buni senmi bilsa? Men, sen, Qahramon, Dilmurod, Nurali qatorliq 5imiz borimiz. Men hozirla boraman adash. Bag'ani ko'rishaylikmiz. Ha, bo'ladi adash. U shundaq deb telefonni qo'ydi. Men velosipedimni bo'ron kabi haydab Qaysarning uyiga yurib ketdim. 15 minut atrofida Qaysarning uyiga keldim. Uning uyiga kelganda Qaysar eshik oldida meni saqlab turgan ekan. Men Qaysar bilan salomlashib uyiga kirdik. Men ular bilan ko'rishib chiqdim. Og'inlar, Musojonmi keldi mana. Endi Anqardan bo'lak hammamiz to'liq bo'ldik. Amsi bayam deyishgandek, tayyorlikni to'liq qilib atmamdoq. Biz ma'qul bo'lishdik. Qahramon suvga mas'ul bo'pti. Dilmurod yemeklikka mas'ul bo'pti. Nurali u yerga boradigan qatnash quroliga mas'ul bo'pti. Qaysar bo'lsa selib o'ltiradigan narsalarga mas'ul bo'pti. Ey adash, Qaysar, menchu, mening olaman. Sanma adash, sen qo'lchiroq yuvasang bo'ldi. Ha, bo'ladi amisa. Aras, Nurali adash, yaxshiroq narsa topasan. Mishad yo'lning 22 kelganda buzilib qilib, biz u yerda turib qolmaylik bika. Voy, ansirmigina adash, hargiz undaq bo'lmaydi. Tangjima, qanda bo'laki? Biz uydan mashinalik mingib, qaytashimizda o'milab ketib qolmasaqli bo'ldi-ku. Adash Qahramon, sen bek ortiq o'ylab ketibsan. Faqat bo'lmasa, ma Dilmurod bilan Qaysar bizni bir-biridan to'sha. Ma'ning gapini ko'ring hamdi. Qara adash Nurali, Qaysar ikkimizning bo'lg'ini xo'sh bo'ljima. Shundaq, biz bo'lmasa haqqaysan ketishamaysan. Hammamiz kulib ketdik. Biz odatda mushundaq chaqchaqma qilib qo'yishimiz. Shuna qilib, Qaysarning uyiga yig'iladigan bo'lib, uylarimizga qaytdik. Men uyga kelib, davomli kitobimning davomini o'qishga kirishib ketdim. Shu o'qigan beti qorong'i tushganga qadar o'qidim. Bir chaqda ular qo'llarida liq narsalarni ko'targunicha keldi. Men ularning qo'llaridagi narsalarni oldim. Nimandaq jiq narsalar bu? Har qancha bo'lsa-mu do'konni bo'lmagan-sizlar? Yo'q, bolam. Do'konni bo'lmadik. Qaytashimizda
do'stim uchrab kelib mehmon qilay adash deb turib elib. Men bo'ldi adash desammi unimay, mushlarni zo'lab oldi. Ha, bo'ptamisa. Bugun bak yerib ketdim deyman. Bugun bütün kishilar noyaga kirdim u tang. Ming-ming tas bo'ldi. Sizlarmi balduroq yetinglar. Ma'qul dada. Dadam bilan opam kirib ketdi. Bizmi kirib yotdik. Shuning bilan atsi 5 dona chiroqni elib, dadam opamga deb qo'yib, Qaysarning uyiga qarab mangdim. Men uning uyiga kelganimda qahramon kelgan edi. Uzoqqa qolmayla boshqalarmi keldi. Dilmurod bilan Nurali ikkisi birga kelgan bo'lib, Nurali bo'lsa qora ranglik dala mashinasini haydab kelgan edi. Biz mashinaga chiqib, u o'rmonlikqa qarab yurib ketdik. Men bundoq esil dala mashinasiga tunji qidim chiqishim bo'g'ashqimi, hayajonlanib ketib. Yana kelib bu mashinaning ichimi xili cho'ng bo'lib, Nuralining yanida Qaysar o'ltirdi. Men, Qahramon va Dilmurod to'timiz orqada o'ltirdik. Dilmurod mashinaning ichiga tafsili qarab chiqqandan keyin Nuraliga yaqinroq kelib dedi. Adash Nurali, sen bu mashinani qayerdan topding? Qancha bo'lsa-mu o'g'irlab kelmagansa? Hey, bek ortiq o'ylab ketibsan adash. Adash Dilmurod, bu mashinani akam og'insidan so'rab akilib berdi. Qandaq? Mashina isilmikan? Oy, akangning og'inasi bo'ladi ekan adash, hey. Qara ichining chiroyliligini. Dilmurod adash, sening haydagin kevatamdi. Sening bundaq mashina haydash uchun qara. Yana necha yil ba? Biz Qahramonning so'zini anglab kulib ketdik. Adash Dilmurod, Qahramon to'g'ri deydi. Sana bu mashinani haydash o'ntag'ning kaynidagi ish bu, ha? Faqat bu musa haydab boqamsaga adash Dilmurod. Musajon to'g'ri deydi adash. Nurali to'xtab Dilmurodga bera bir haydab baqson. Adash Qaysar ba'simi bo'ladi degina. Navada Dilmurod sunmaymondek bizni osmonga chiqarib yetib qolsa, u chaqda biz qanday qilamiz? Qanday qilatdan? Mening davlatimda osmonda uchib olasan. Mashinaning ichini yana bir qitim bizning kulki ovozimiz qopladi. Biz mushundaq kulki chaqchaq bilan yarim soat tikkab bo'ldik. Biz mashinadan tushib o'rmonlikqa birdam qarab turib ketdik. Sirtdan qarsa o'rmonlik boshqacha chiroyli ko'rinadi. Hamda qushlarning yiqimliq ovozlari odamga nihoyat yiqimliq anglanadi. Narsalarimizni ilib, o o'rmonlikning ichiga qarab yurib ketdik. Ikkinchi qissa. O'rmonlikqa kirish uchun ikki cho'ng daraxtning tuvidan o'tishga to'g'ri keladi. Hisobda o ikki daraxt bu o'rmonlikning kirish ishiga desakmi ortiq ketmaydi. Biz o'rmonlikning ichiga kiribla, o'rmonlik ichidagi manzaralarni ko'rib, hayronlikda eg'izlarimizni ichibla qoldik. Chunki o'rmonlikdagi har xil hayvonot, uchar qushlar, rangarang ichilgan har xil gullar bu o'rmonlikni texmi chiroyli, texmi obod qilib atgan edi. Bah. Nimancha chiroyli o'rmonlik bu? Men bu tariximda manda chiroyli o'rmonlikni ko'rib boqmaganjima. Mana bugun o'z ko'zim bilan ko'rdim. Gerçi bu o'rmonlik mahalning oyg'ida bo'lgani bilan nahayat chiroyli ekan. Yana sapava odamning hardiqini chiqarib qo'ydi ekan. Nurali bilan Dilmurod shundaq debla o't qo'yuq o'sgan yerda yotdi. Bizmi kelib yotdik. Rost degandek odamning hardiqi chiqib uyqu bosadi ekan. Bir-birini qo'g'lishib o'ynayotgan qora oq to'shqonlar. Daraxt shoxlarida qatorsida turib, bas-basda sayrashayotgan rangarang qushlar bu o'rmonlik ichini qaynoq bozorga o'xshatib qo'ygan edi. Esit, o'yam mishadi bo'p qolgan bo'lsa, nayt yaxshi bo'ladi dejima. Adash Dilmurod, turib bunda qo'ylab qopsan-ku. Qara adash Qaysar, agar uyim mishadi bo'lgan bo'lsa, har kuni rangarang ichilgan gullarni, har xil o'rmon, hayvonotlar, yana texi rangarang uchar qushlarni, ham ularning bulbul kabi ovozlarini anglab, ko'rib, purab turatdim.
yana bu o'rmonlikning sap havosini nafas ilib erkin ozod yashagan bo'lardim. Hey, Dilmurod adash, sen uxlamay turib tush ko'radiganning birisi ekansan. O'chga jangal tushaydi, to'xo dangal degandek ish qildi ekansan. Ey, moishkang, mushundaq bir xiyol qilishib baqdingmi? Ishkang faqat huzur elishni bilmaydi ekansan, ey. Biz Dilmurodning gapini anglab, qaqaqlab kulib ketdik. Qahramon eg'iz ochdi. Ha, bu Dilmurodcho osmondagi g'ozning sho'rpisiga nanchilab yeydiganning birisi deyman. Shundaq. Qahramonning degani to'g'ri. Bu Dilmurod bag'u xiyolparast. Navoiyga pul berib qassobga qaraydigan talv tursa bu, ha? Ha, qanday gap bormi? Menchu ashundoq. Sallachu ayni tirik jasadning o'zi. Musajon, senmi tayinliq? Dilmurodning gapidan biz yana kulishib ketdik. Shuna qilib biz atrofni aylanib, rasmga tushib xotir qoldirdik. Bugun o'rmonlikning hamma yerlarini aylanib, putqo'llarimizda jonmi qolmagan edi. Og'aynilar, yana 2 soatdan keyin qorong'i tushdi. Shung atrofimizdan o'tin tepib kelib, o't yiqib, boyam tutgan 3 to'shqonni kavib qilib yesa qanday deysizlar? Men berib o't elib kelay. Sizlar boshqa tayyorliklarni qilishtiringlar. Ma'qul Musajo adash. Amsi diqqat qilinglar juma. Ma'qul. Men shundaq deb qahramon bilan o't yig'ib kelish uchun mangdiq. Biz xili izlab 2 quchoq o'tin elib qaytdik. Ularmi tayyorliklarni asosan qilib bo'lgan bo'lib, o'tli yaqsaqla bo'ladi. Biz o't yiqib, to'shqonlarni kavob qilib yedik. Bizning sirti to'shqon kavobi yeyishimiz mushu tunji qitimliqi edi. Atrofni bara-bara qorong'ulik qoplashga boshladi. Men hojatga berib kelay. Bardiganlar bormi? Men bormi? Qaysar shundaq deb Nurali bilan hojat qilg'ili ketdi. Bir jag'da Qaysarning varqirgan ovozi anglandi. Birodarlar, tez kelinglar. Biz bir narsa bayqudik. Biz tez ularning qishiga keldik. Ey, tamoq ye. Bu tuyuqsiz anglangan ovozdan Xalmurod bilan ishkimiz cho'chib ketdik. Qarsam akam ket. Voyjon, aka, ajab qo'rqatding deyman. Uf. Chiqib tamoq yanglar. Kech bo'p ketsimi tamoqmi yemiding aqjan? Rost degandek qorong'i tushib ketgan edi. Biz akamning kelganini sezmabdik deysa? Xalmurod tamoq yeb bo'lgandan keyin uyga ketdi. Men yotoq uyimga kirib, endi o'ltirib turishimga akam kirdi. Ha, o'tirib qopsan-ku. Ha, shu nemish qilsam bo'ladi deb. Kundalik xotirani o'qib bo'ldingmi? Yo'q, texi, Qaysarning bir narsa tepib olgan degan yeriga kelganda, sen bizni tovlading. Birdamda aşağı keldingmi o'qib? Ha? Amisi, yana necha kunga qolmayli o'qib bo'ldigan o'xshaysa, hozirmi boshqa qildigan ish bo'lmagandan keyin kunduz o'qisang bo'ladi. Lekin sana deb qo'yay fikrim, kechda o'qima. Ha. Voyjon, aka. Bugun bir kun ma'qul degina, aka. Faqat bugun bir kunla, ha? Bo'pti. Ma'qul. Faqat bugun kechda o'qiysan amsa. Ha, ma'qul aka. Balduroq aramalasa. Amsi men chiqib ketdim. Ma'qul aka. Xo'shalliqimda chiroqni o'chirib, yangidan olgan olma markaliq ustal chirqimni yondirib, xotirni ichib, davomini o'qishga boshladim. Biz kelib qarsa, Qaysar bilan Nurali bir daraxtning yanidagi qizil ranglik toshga qarab turgan ekan. Qaysar adash, qanday toshgan u? Bizmi bilmadik adash. Qahramon bayam hojat qilib bo'lib, mangayli deb tursak, chiroq nurida qizil paqirgan nurini ko'rib, daraxtning yoniga kelsak, bu tosh turdi. Qizil tosh?
Dilmurod shundoq deb o'ltirib, u toshga qaradi. Men bunda qizil toshni tunji qatim ko'rib beqishim. Yana kelib bu toshning shaklimi boshqa toshlarga o'xshaydi ekan. Yana kelib bu tosh bu o'rmonlikdan emish qiladi. Men shundoq deb ularga qaradim. Ularmi birdan turib ketdi va Qaysar Meningcha, bu cho'qim xislatlik tosh bo'lishi mumkin. Qaysar adash, nima sababdan uni xislatlik tosh deysan? Kinolarda shundoq chiqadi. biz Qaysarning so'zini anglab kulib ketdik. Qara seni. Kinoni behchiq ko'rib ketibsan Qaysar adash. Shundoq. Musajon to'g'ri deydi. Qahramon shundoq dedi. Biz qaytib kelib, chedirlarni qorashtirib uyquga ketdik. Ertasi sahardala o'rnimizdan turdik. O'rmonlikning sap-salqin havosi odamni ruhlantiradi. Biz nashta qilib bo'lib, atrofni aylanib kelish uchun mangdik. Biz xeyli mang'andan keyin cho'ng bir daraxtning yoniga keldik. Bu daraxt boshqa daraxtlarga o'xshamaydi. Yupurmoqlari qizg'uch edi. Qiziqish. Boshqa daraxtlar yop-yeshil tursa, bu daraxtning yopirmoqlari qizg'uchgina? Yoki bu daraxtning yupurmoqlari mushundoq bo'lishi mumkin. Qahramon bilan Qaysar shundoq deb u daraxtning atrofini aylanishga boshladi. Quyosh nuri bu o'rmonlik ichini bara-bara ilitishga boshladi. Ular daraxtni bir qaytam to'liq aylanib bo'lgandan keyin ularning yenimizga kelishi bilan tangla biz dastlab turgan yer yerilib, biz pastga tushib ketdik. Yer ostidagi qadimiy qabr. Hammamiz qattiq tushdik va yerda voyjallab ketdik. Biz o'rnimizdan turib, atrofga qarab qattiq cho'chib ketdik. Biz hozir bir cho'ng tosh eshigining oldida turardik. Atrofni g'uva farq etkili bo'ladi. Biz yenimizdagi zapas qo'lchiroqni ilib yondirdik. Yelim yaxshi, yenimizga zapas qo'lchiroqni sevapdik. Undaq bo'lmagan bo'lsa, hay, biz nima qila olaydik? Nurali atrofga qarag'ach shundoq dedi. Biz tosh eshigining oldiga keldik. Tosh eshigining ustida yilonning rasmi o'yilgan edi. Bu bir podshoning qabri o'xshaydi. Ams kirib ko'rib chiqaylik. Kiramisa. Qahramon Dilmurod tosh eshigini ko'rsatib shundoq deyishdi. Bu tosh eshigini ichish, sening uyingning eshigini ochgandek undaq oson emas Dilmurod adash. Men shundoq deb toshga qaradim. Mushu vaqtcha kinolarda qadimiy qabrlarni ko'rgan bo'lsam, amdilikda o'z ko'zim bilan ko'rib turibdiman deysan. Bo'pti. Bumi menga kelgan talaydi balkim. Bu tosh eshikni biz bashimiz qachon yechib bo'lamiz? Hech bir yerda tutulsin, bu eshikni o'rnidan nidirlatishmi bir masala. Qaysar adash, bu eshikni ochadigan cho'qim bir ochquch va yoki bir qurilmasi bo'ladi. Biz atrofni izlab boqaylik. Ular mening gapimni anglab, ma'qul deb atrofdan bu tosh eshikni ochadigan yushirin qurilmani izlashga boshlabdi. Biz yarim soatdan ko'proq izlagandan keyin tosh eshigining so'l tarafidagi tomning bir g'ishning sal ichiga kirib ketganligini payqadik. Bu cho'qim ma'u tosh eshigini ochadigan ochquch bo'lishi mumkin. Men shundoq deb asta o'ltirdim. Musajodash, o'ylimga yerdan bu eshikning ochquchi bo'lmay qolib, bir kepen o'g'risi qurgan qiltaqning qurilmasi bo'lib qolsa, o chaqda biz qichqimi ulgurib bo'lamaymiz-jumi? Dilmurodning degini to'g'ri Musajon adash. Bo'lsa uningga tegmayli. Nurali, bir ishni qilmay turib bal qo'yvasak bo'lmaydi. Mayli biz qilgan ish qanchalik xatarlik bo'lsin, niyat qilgan ishni qilg'uliq. Qahramonning degini aytdi to'g'ri. Sizlar yiroqroq turinglar. Musajodash, ko'p diqqat qilgan. Xotirjam bo'l. Qaysar va boshqalar mendan yiroqlashdi. Men sal qo'rqib qolgan edim. Birdam turib o'tgandan keyin g'ayratga kelib, u g'ishni ichiga ittirdi. G'ish ichiga kirib to'xtadi va taraq-turuq g'aras-g'urus qilgan ovoz chiqdi. Ondan tomdagi g'ishlar birdilla aylanib, ichi tarafi sirtqa,
sirtning ichiga kirib to'xtadi. Va tosh eshik to'pchang to'zitib, sat ovoz chiqargan peti echilishga boshladi. Boshqalar bo'lsa, menga qarab qolgan edi. Ular yenimga keldi va Dilmurod: "Bahoy Musajon adash, sen bakli qaltiskan. Sening qo'lingdan xeyli ish keldikan juma." "Bek emas. Buning ichida qanday narsalarning borligi bizga aniq emas. Shunga ichiga kirganda o'shar bo'layli." Ular ma'qul bo'ldi. Biz ichiga qarab, asta-asta qadamlar bilan mangdik. İçi qop-qorong'u bo'lib, odamga nihoyat vahimalik tuyg'u beradi. Ham nihoyat so'g'uq edi. Üçüncü qissa. Biz tosh eshikdan kirib bo'lishimizga, tosh eshik xuddi birsi yepib o'tgandekla sat ovoz chiqaribla o'zligidan yepilib ketdi. Buningdan cho'chib ketdik va tezla orqamizga qaradik. Atrofimiz qop-qorong'u. Hech qanday yerni ko'rgili bo'lmaydi. Faqat biz turgan qo'l chiroqning nuri tushgan yerlarni ko'rgili bo'ladi. Endi qanday qilmas ag'ayinlar? Mushundaq bir o'rnimizda turamdiq. "Ey, amsi o'rnimizda turmay, bu yerda qo'g'lashma qo'yinsak bo'lamdi. O soltak." Qahramon shundoq deb Nuraliga sat birni qaradi. Tuyuqsiz atrofimizdan shildirlagan ovozlar anglanib, bizdagi vahimani avjiga chiqarib atgan edi. Biz bara-bara asta qadamlar bilan oldimizga ketib boratdik. Tuyuqsiz Dilmurodning ansiz ovozi anglandi. Birodar, men bir narsaga dasib oldim." Bu gapdan hammamizning chiroyi totirib ketdi va biz uning putiga qaradik. Hamda yuraklarimiz ansiz so'qib ketdi. Chunki u cho'ng bir toshga dasib olgan bo'lib, tosh yerga kirib ketgan edi. Endi qanday qilamiz? Qana qiladiq, mana bunda qilamiz. Men shundaq deb Nuraliga qarab qo'ydim va yerdagi bir parcha toshni ilib Dilmurodning yoniga keldim. Hamda uninga qarab: "Adash Dilmurod, men 3 degan amalla sen putingni ko'tirgan." Ma'qul. "Sizlar yiroqqa ketinglar." Ular bizdan yiroqlashdi va toshni asta uning putining yoniga qo'ydim va "Adash, ammisi tayyor bo'lgan." Ma'qul. 1 2 3 qoch! Dilmurod tezla yugurib ketdi va menmu tezla toshni qo'yibla qochdim. Hech bo'lmadi. Yurakimiz endi o'rniga tushgan edi. "Ey adash Musajon, sen haqiqatanmi yomonkansan? Sana rasul qo'l qo'ydim juma." Qaysar shundoq dedi. Lekin o'ylamagan yerdan bu xo'shalligimiz barbod bo'ldi. Chunki bu yer birdilla qattiq tavrab ketdi va ustidan to'pila ustimizga tushishga boshladi. Biz bu qorong'ulikda ustimizga tushayotgan to'p toshlardan o'zimizni qochirdik. Taxminan yarim soat shundoq to'p toshlardan o'zimizni qochirgandan keyin ondan to'xtadi. Ustidan quyosh nuri bu yerga tushib yo'rtib atgan edi. Biz bu ko'z oldimizdagi usti ochiq qabrlarni ko'rib qattiq cho'chib ketdik. Atrofdan to'pchanglar ko'tarilib turardi. Atrof g'uvo edi. Qabra! Qahramon hayajonlanib shundoq dedi. Ular emas. Hatto bizmo eg'izimizni ichib qolgan edik. Bu endi qaysi podshohning qabrisi bo'lg'itdi? Voy tang, yuringlar, berib ko'rib boqayli. Men Dilmurodga qarab shundoq dedim. Ularmo orqamdan agishib mangdi. Bu qabrning hammasining usti ochiq bo'lib,
jasad sanduqini aniq ko'rgili bo'ladi. Lekin qisman qabrda jasad sanduqi yo'q edi. Qurib ketgan odamlarning iskeletlari qabrdan sirtqa chiqib qolgan edi. Bu qabrning usti ochiq turdi-ku. Qaraganda kepan o'g'irlari ochqandimi ya? Balkim shunday bo'lishi mumkin. Meningcha bu qabrga kirdigan yana boshqa kirish eg'izlarimi bor o'xshaydi. Qahramon shunday dedi. Meningcha bu o'rmonliq hargizmi oddiy o'rmonliq emas ekan. Ostida qadimiy qabri bor o'rmonliq ekan. Bu cho'qim ma'lum bir podshoning qabrisi. Balkim shundaqdir, Qaysar adash. Nurali shunday deb atrofga qaradi. Biz menga cho'ng bir jasad sanduqining yeniga kelganda g'alati ovozlar anglanishga boshladi. Biz atrofga qaradik. Lekin bir talma narsani ko'rmadik. U ovozlar bizga yaqin yerda anglanayotdi. Men diqqat qilib anglab baxsam, bu ovoz boshqa yerdan emas. Balki atrofimizdagi jasad sanduqidan chiqayotdi. Birodarlar, bu ovoz jasad sanduqlardan chiqib etibdi. Ular gapimni anglab, tezla jasad sanduqiga qaradi. Tez bu yerdan chiqib ketaylik. Navoda jasad sanduqidagi jasadlar chiqib qolsa, ular bilan urush qilib bo'lmaydi. Hatta qo'limizda bir talma to'mirning sunuqimi yo'q. Boshqalar orqamdan agishib mangdi. O'ylamagan yerdan qabrlardagi jasad sanduqidan chirib ketgan jasadlar chiqishga boshladi. Ashpashligicha atrofimiz jasadlar bilan to'shib ketdi. Endi bizning mang'udekmi yo'limiz qolmagan edi. Elim yaxshi, ularning surati osti edi. Hey, endi qanday qilamiz? Ular bek ko'pkan. Ularning kelib bizni yeb ketishini kutibmishina qarab turamdiq. Qaysar bizga yiqilishib kelayotgan jasadga qarab shunday dedi. Men atrofga tezli qaradim va qabrning yonidagi odam beligi bilan tang tomliqdagi yog'och partisini ko'rdim va "Og'inilar, o yog'ochni ilib o'zimizni qo'g'daylik" deb u yog'ochni oldim. Ularmo yerdagi yog'och partisini oldi va o'zlariga yiqilib kelgan jasadlarni urishga boshladi. Tuyuqsiz ikki jasad etilibla meni bir qabrga tushirib etdi va meni tishlashga boshladi. Men yerdagi toshni ilibla jasadning beshig'ili qattiq birini urdi. U yonig'i uchib tushdi va beshidan qop-qora qonlar etilib chiqishga boshladi. Men yana bir jasadning beshig'a yog'och bilan birini qo'yibla qabrdan chiqarib etdim. Umi boyamqi jasadga o'xshashla beshidan qop-qora qonlari etilib chiqib atrofni qonga bo'ydi. Qarsam Qaysarmo ikki jasad bilan qattiq elishib-atgan. Qahramon bilan Dilmurod bo'lsa 7 jasad bilan elishib-atdi. Nurali bo'lsa bir jasadning beshini chuvatgan edi. Men qabrdan chiqqan bir jasadning qo'liga dasab qo'lini sundirib etdim va beshini bo'ynidan uzib tashladim. Hammamizning usti beshimiz ularning sisiq, qonsiq qop-qora qonlar bilan bo'yalgan edi. Tuyuqsiz ikki ulardan cho'ngroq jasad kelgan peti Qahramon bilan Dilmurodni bir qo'yibla yiroqqa uchirib etdi. Ular uchib berib qabrning ichiga bir necha jasad bilan tangli tushdi. Buni ko'rgan Nurali bilan Qaysar berib qo'lidagi yog'och bilan u ikki jasadning beshig'i qattiq urdi. U ikki jasad ularni qattiq uribla yiroqqa uchirib etdi. Ular mig'ildab yurgan jasadlarning ustiga tushdi. Endi u ikkisi menga qaradi va mening yonimga kelishga boshladi. Men ularga qarab qattiq varqiradim. "Tez qochinglar. Men bularning diqqatini tortib turay, tez bo'linglar." Amsi diqqat qil adash. Biz seni saqlaymiz. Ma'qul, tez bo'linglar. Men Qaysarga shunday deb varqiradim. Ular jasadning orasidan chiqib, udulga qarab yurib ketdi. Menmi o'zimni ulardan qochirg'ach, ular ketgan tarafga qarab, bari kuchim bilan yugurdim. Jasadning tirnoqlari yuz ko'zimni qip-qizil qonga bo'ygan edi. Tishimni tishlab, davomli yugurdim.
bir chaqda bir tosh uyning oldida yo'limga qarab meni saqlab turgan do'stlarimni ko'rdim. Ular mening kelayotganligimni ko'rib, bas-basda varqirashga boshladi. Adaş, tez yür. Tez. Ular keley dep qaldı. Arqangda diqqat qil. Adaş, hergizmi to'xtab qolma. Tez bo'l, osh qoldi. Mening kelishim bilan tangla ular meni tosh uyga tortibla akirdi va tosh uyning eshigini tezlik yopdi. Adash, ular seni nimanda qilib etdi? Qazınladı dakiba. Ha, menda bor, mana. Lazım bo'lib qoladi deb yanchiq silib olgandim. Qahramon shundoq deb yanchuqidan bir bo'loq tokini elib Qaysarga sundi. Adaş, endi azroq og'rishi, ichishi mumkin. Shundoq bo'lsa-mu, chidab turg'in, ha? Ma'qul adash. Asli o'zim qilsam bo'ladi. Seni avar qilib qo'ydigan bo'ldim. Rahmat. Men qilsammi, sen qilganga o'xshash adaş. Dal shu chaqda tosh eshik qattiq tavrab ketdi va u oz kelgandek biz turgan yermi yerilishga boshladi. Biz o'zimizni o'ngshab bo'g'icha yer yerilib pastga tushib ketdik. Bu qitim biz to'pidan yasalgan laxmining kirish eg'izining oldiga tushdik. Bakmi qattiq tushmagan edik. Biz o'rnimizdan turib, u laxmining kirish eg'izining oldiga keldik va hayron qoldik. Laxmining ichida bo'lsa, egiz pas sizilgan siziqchilar. U siziqchilarning o'tirsida shakli qo'ng'izga o'xshab qoladigan. Lekin putlari yomon ko'p edi. Biz u rasmlarni ko'rib, birdam turib ketdik va oxiri kirishni o'yladik. Biz laxmining ichiga kirgan sari sovuq shamol yuzimizga urlatdi. Og'ayinlar, bu zodi qandaqroq podshoning qabrisi bo'g'aydi. Nimandaq murakkab qabr bu? Dilmurod shundoq deb qaqshidi. Rost, bu rostli sirli qabr ekan. Bayam jasadlarning kiyimiga qarasam, menmi ko'rib boqmagan kiyim edi. Qaraganda bu noma'lum bir sirliq podshohning qabrisi o'xshaydi. Voyjon! Qahramonning gapi tugamay turibla Nuralining qattiq varqirgan ovozi anglandi. Bizmi uning ovozidan cho'chib ketib, tezli chiroqni uningga qaratdik. Uning chiroyi tomdek oqarib ketgan bo'lib, ko'zi uduldagi tomga qarab turardi. Demak, u ko'rmaydigan narsani ko'rib qolgandek qiladi. Aziz anglag'uchilar, vahimalik asar Akamning kunlik xotirasining 3-qismi mush yerda tamomlandi.